Yakshanba. Mo'jizachalarim uyda. Bir yil oldin Ziynat brendidan xarid qilgan materialimni hozir pichish bilan bandman. Lozimini pichib qo'ydim. Oh, bunga mana bunaqa комбинировать qilgani салатовый siga mos olgandim. Ha, oy, bunaqa qora ham bor. Qora bilan комбинировать qilamanmi, yo'q, bu bilan комбинировать qilamanmi deb ikki xil versiya qilganman. Qora bilan ham zo'r сочетаться qilyapti. Velura veluriga вообще zo'r birga bir tushyapti. Lekin man tabiatan яркий roq narsa yaxshi ko'rganim uchun все-таки салатовый da qilmoqchiman. Ot. Ushama belimi? Bu qatlarigadir bo'ladi, xolos, bu qanaqadir detallariga. Mana shunaqa manda ijod, bir ijod.